9 sinf navoiy romandan parcha mirzo yodgor erka o'sgan ziynatli hayotning lazzatiga may musiqiy olamning yoqimli orom baxsh hislariga berilgan yigitcha edi uning ixtiyori beklari jahongashta tarbiyachilari qo'lida bo'lganidan ular mirzoning nozik hayolchang ko'nglini qonli mojaro tantana va hokimiyat havaslari bilan yoqishga tirishdilar davlat ishlarida tadbirli ayol va umuman bilimdon oqila hisoblangan ammasi poyanda sultonbegim ham uni xuroson taxti uchun kurashga undaydi buning ustiga u turkman sultoni hasanbekdan katta ko'mak oladi g'ururlangan shahzoda jurjon hokimi amir zohid tarxiyning ustiga yurish qilib uni qulaygina yengadi jurjonni qo'lga olib poytaxt hirotni bosish toj kiyish umidi bilan urinadi mirzo yodgor isyoni to'g'risida hirotda xabar olinishi bilan navoiy husayn bayqaroni ildam otlanishga undagan edi xurasonda husayn bayqaro hokimiyatining barqaror bo'lishi bo'lishini orzu qilish u bilan go'daklik zamonlarida boshlangan do'stlik xotirasi uchungina emas emasdi navoiy husayin bayqaroda shoirlik ilmparvarlik sifatlarini ko'rdi so'ngra husayn bayqaro harbiy san'atni durust bilar edi jang maydonlarida bir necha dabqir ro'y ro'yros urishib bahodirlik ko'rsatgan edi yurtda adolatli davlat odil va ilmparvar hukmdor ko'rmoq orzusida bo'lgan navoiy husayn bayqarodan ko'p narsa umid qilar edi shoir chodirda tinch yashagan ko'rinsa ham haqiqatda suronsiz katta g'ayrat bilan qo'shinni mahkamlashga harakat qilardi o'ziga yaqin yigitlar orqali dushman kuchlarining vaziyati haqida mirzo yodgorning qay turda harakat qilishi maqsadida ekanligi va boshqa ma'lumotlar olishga tirishar edi bu bema'ni behuda qon to'kishlarning tezroq to'xtatilishini sabrsizlik bilan kutardi nihoyat qat'iy hal qiluvchi kunlar keldi husayn Bayqaro kengash chaqirdi Tonga yaqin sulton husayn atrofi maxsus posbonlar bilan qo'riqlangan hashamatli shohi chodirdan chiqdi uzoqda ko'kimtir tuman ichida mudragan tog'lar ustida sirak yulduzlar xira ko'zlarni horg'in qisadi dalaning salqin shamoli tinib chodirning ipagini yengil majlantiradi podshoh ishbilarmon beklari bilan rusumoti jang haqida so'zlashdi rusumoti jangni yaxshi biluvchi beklar o'z mulohazalarini bildira boshladilar mirzo yodgorga qilinajak hujumni qay yo'sinda olib borish turli qismlarga kimlarni sardor tayinlash to'g'risida takliflar o'rtaga ortdilar husayn bayqaro ularning chora tadbirlarini ma'qulladi o'tirganlarga ko'zlarini bir bir tikib qandaydir ichki shavq va yengillik bilan dedi endilikda so'z osmon kitobida qoldi yoki xato qilurmenmi chorpaxil besunaqa, besunaqay islim barlos qalpoqli boshini og'ir tebratdi da osmonni ko'rmasa ham qahrli ko'zlarini yuqoriga ipak chodirning ko'rkam uqalari rang barang ipak shokillari osilib turgan shipga tikdi va salmoqlanib dedi albatta yulduzlar ne der ekanlar munajjimni qoshimizg'a chorlaylik shoyad safarimizga toli yulduzining intizorligi bizga e'lon qilinsa dedi podshoh navoiyga qarab munajjim aksini so'zlasa ul shoh hazrati ne qilurlar tabassum bilan so'radi navoiy Husayn bayqaror taraddudlanmadi tole soatini kutmoqdan o'zga ilojimiz yo'q toleimiz o'z yulduzini egallagan kun biz ham otlarimizga minormiz. beklar goh podshohga goh navoiyga qarab jim o'tirishardi podshoh hazratlari nazokat bilan murojaat etdi navoiy bizning fikrimizcha har bir ishda aqlni rahnamo qilmoq lozimdir zeroki insonlar haq yo'lni hamisha aqlning nuri bilan topmishlar har turli mushkulotlarni ham aql bilan hal etmishlar zafaringiz uchun barcha holat muhayyo ekan yulduzlar bilan mashfaratni zarur deb bilmasmen ma'lumingizki men har kishisi emasmen ammo har ikki tarafning kuchini har ikki yoqdagi sharoitni uzoq mulohaza etdim taraddudga aslo hojat yo'q tong chog'i quyosh bayrog'i bilan bir vaqtda zafar bayroqlarini ko'tarishingiz kerak shunda ishonch bilan gapirdi husayn bayqaro janoblariga maxfiy emaski jangning vaqti soati tayin etilmagan taqdirda zafar o'z yuzini teskari o'girur har qadamda mushkulotlar kelib chiqur shu jihatdan jang arafasida jimlarning maslahati bilan ish ko'rmoqni arbo va jang fars deb bilurlar tarix ko'rsatur kim dedi navoiy hammani bir bir ko'zdan kechirib munajjimlar bilan baham jihat bo'lgan ko'p safarlar benihoyat fojia oqibatlarini tug'dirmishdir munajjimlarning mulohazasida haqiqatdan ko'ra xurofot ziyodaroqdir yana takror aytamenki tong bilan dushmanga shikast bermoq kerak oz so'zlovchi sodda bahodir zunnun arg'unbek yo'g'on barmoqlari bilan keng qahrli yuzidagi dag'al soqolini qashib muzokaradan zerikkanday azamat gavdasini tikladi Keng ko'kragi bilan og'ir so'lish oldi da odati bo'yicha zarda qilgan kabi keskin gapirdi hazrat shoirning so'zida ma'ni ko'p ko'p topqir sinaganmiz yulduzlarning tilida qaror yo'q ko'p vaqt kulgusi yig'iga aylanadi Husayn bayqaro ikkilanib o'ylanib turar ekan, navoiyning mulohazalarini muvofiq topgan boshqa beklar ham podshohga dalda bera boshladilar alloh taoloning maddadiga sig'inib shu bugun dushmanga bosqin yasash kerakligini uqtirdilar majlis tarqaldi mulozimlarning yordami bilan husayn bayqaro egniga sovut boshiga dubulg'a kiydi Qina oltin va rang rangorang qimmatbaho toshlar bilan ishlangan ajoyib nafis san'at namunasi bo'lgan qilichni taqdi yana shunday chiroyli sadog'ini oq ok yoyini osdi qadamlarini tetik bosib dab-daba bilan chodirdan chiqdi maxsus mulozimlar egar javduqlar oltin lal yoqutdan ishlangan o'ynoqi otni ehtiyoj bilan yetaklab keltirdilar da podshohni qo'ltiqlab mindirdilar quyosh chiqarkan urush tartibotini olgan katta qo'shinning turli katta qo'shinning turli qismlari keng dalani qoplab dushman bilan uchrashgani asta siljimoqda edi dubulg'alar sovutlar nayza qalqonlar oyboltalar quyosh bilan oltinlangan havoda porlaydi jangga o'rgangan otlar sabrsizlanganday boshlarini silkib kishnashib yugurishga intilar edilar navkar va beklarning ko'zlari qahrli yuzlari sovuq jiddiy edi qorovullar o'qday uchib kelib mirzo yodgor oshig'i ravishda o'z sipohlarini tartibga solib qarshilik ko'rsatishga hozirlik ko'rayotganini bildirishdi Husayn bayqaror fursatni qo'ldan bermaslik uchun hujum boshlashga buyurdi karnay surnay nog'oralar havoni yangratdi uzoqda dushman qo'shini ko'zga chalinganda burong'ordan islim barlos valibek mirzo yodgorning jurong'origa zo'r suron bilan ot solishdi shayx temur va zunnun arg'umbek qo'l ostidagi qism dushmanning orqasiga o'tishni oč, mo'ljallab yo'lni chap berib yugurdi amir badriddin o'z birong'ori bilan dushmanning birong'ori ustiga dadil yopirildi mirzo yodgorning amir ahmadali barlos sardorligi ostida bo'lgan qismlari valibek va islim barlos yigitlarini kuchli mutassil o'q uzish bilan daf etishga urindi lekin qilichbozlikda mohir valibek hamisha jangda o'zini arslon sifat tutadigan islim barlos urib surib dushmanni bosib kelaverdi suron avjga chiqdi amir ahmadali barlos yigitlariga dalda bersa ham lekin yigitlari g'uj g'uj siqilib oldinga otilishga imirsilanib qoldilar oldingi qatordagilardan o'nlab suvori o'lib ko'p otlar yiqilgandan so'ng buzilish parishonlik kuchaya boshladi yigitlar qilichlashishdan bosh tortib zarbalardan o'zlarini olib qochishga urinib qoldilar buning ustiga mirzo yodgorning qo'shinida bo'lgan mo'g'ullar fursatdan foydalanib har vaqtdagi kabi o'lcja olishga talonchilikka kirishdilar ularning dushmandan ko'ra ko'proq o'z odamlarini urib otdan yiqib kiyim boshini qurollarini shilib ola boshladilar mirzo yodgorning birong'ori chang to'zon kuchli chuvos ichida qattiq jang olib borar edi lekin qatorasiga yetti ot ustidan sakrab o'tganligi bilan dong chiqargan chittakdak yengil chaqqon qarchig'ayday olg'ir amir badriddin kuchli hamlalar bilan dushmanni asta asta harakatdan mahrum qilishga tirishardi nogahon mirzo yodgorning g'o'lidan turkman otliqlari bo'ron dahshati va surati bilan to'ppa to'g'ri husayn boyqaro ustiga otilishdi bu tomondan qalin o'q yog'dirildi biroq g'izillab uchgan minglarcha o'q g'alalari turkman botirlarini to'xtatishdan ojiz qoldi turkmanlar qilich o'ynatib o'q uzib ustma us hamlalar bilan oldingi qismlarni bosa bosa siljib kelar edilar bir to'da turkmanlar kutilmagan yoqdan husayn bayqaroga yaqinlashib qolgan edi podshoh atrofini qurshagan bahodir yigitlar goh qilich goh nayza ishlatib dushmanni uloqtirishga astoydil g'ayrat ko'rsatdilar odamlar yiqildi qilichlar sin jilovlari oyoqlariga o'ralishgan holda ko'zlarini chaq chaytirib parokanda kesardilar husayin bayqaro urushning oqibatidan tashvishlanar g'azab bilan har yoqqa qarar chang to'zon ichida jangning kechishini kuzatishdan ham ojiz edi nihoyat g'azabiga chidolmadi qilichini sug'urdi boshdan oyoq sovut kiygan shoh o'zining xos botirlari bilan dushmanga hujumga otildi uning zo'r haybatli oti qirg'in ichiga yorib kirdi husayn bayqaror jang qilishni bilar edi jangda zarbaning shiddati bilan tadbirni juda mos ishlatar edi toj tohtaxt dag'dag'asida yillarcha olib borgan to'xtovsiz davomli katta kichik urushlarda to'qinishlarda qilichbozlikdagi mahoratini ko'p dafa ochiq namoyon qilgan edi hozir ham xavf xatarni unutib yaxshi zapardas qilichlasha boshladi botirlar ham o'lgan yetganiga qaramay podshoh atrofida qattiq jonbozlik ko'rsatdilar bular dushmanni orqaga tebratishga muvaffaq bo'lsalar ham lekin butun holda jangning oqibati bu yerda hal bo'lmadi mirzo yodgorning o'ng va so'l qanotlari qattiq shikast yeb butunlay bebosh betartib qochishga yuz tutgan edi bu hodisa turkmanlarning ruhini tushirdi ular endi dushmanga yopishish emas o'zlarini qirg'in ichidan mumkin qadar tez olib qochishga tirisha boshladilar boyqaroning zafar g'ururi bilan ruhlangan yigitlari dushmanni yanchib dahshatli suron bilan uni taqib etdilar nafasni bo'g'adigan ko'zlarni ko'r qiladigan chang chang to'zon buluti havoni tutdi husayn husaynboyqorovlashkari mirzo yodgorning parokanda yigitlarini bir necha farsang masofagacha shiddatli quvib kechga tomon har xil x asirlar bilan qaytdi shoir tevaragini shirim qorovul boshliq maxsus posbonlar qo'riqlagan hashamatli ipak chotirga kirdi zarrin to'shakda o'tirgan husayn bayqoroga ko'zi tushishi bilan uning vaziyati allanechuk boshqacha sezib hayratlandi da rasmiy ta'zimdan so'ng podshohning ishorati bilan unga yaqin o'tirdi e'timodli e'timodli beklar vazirlar yo'q muqovasi ajoyib go'zal yangi bir kitobni tizzasiga qo'yib shoir hasanali jaloir o'tirardi har xil bahona bilan podshoh qoshiga kirishga u bilan suhbatlashishga tirishgan majididdin muhammad undan quyuq quyroqda gerdayib tiz cho'kkan bulardan tashqari vazifasi har vaqt podshoh huzurida hozir bo'lish ham uni zeriktirmaslik uchun har nav latifa va hikoyalar to'qishdan iborat bo'lgan ikki uch suhbat endi podshohning g'azabli ko'zlarini uchratmaslikka tirishar edi navoiy bundan anglashilmas bir sir ko'rmadi chunki vaziyatni og'irligini bilar edi mirzo yodgor jangda qattiq mag'lub bo'lgan esa da husayin bayqaroning g'alabaga shodliklari uzoq cho'zilmadi keyingi vaqtlarda har kun bir biridan sovuq xabarlar eshitila boshlandi mirzo yodgor ko'p lashkar to'plagan emish amir hasanbek unga buncha ming navkarni ko'makka yuborgan emish xorasonga hujum uchun Sultan mahmud qo'shin bilan au yoqqasida turgan emish bundan tashqari podshohgagina saqlaganidanmi yoki mirzo yodkor bilan zimdan til biriktirganidanmi bir ko'p beklar va yigitlar o'rdugohdan qocha boshlagan emish navoiy g'amgin va g'azabli podshohga dadil qarab hol ahvol so'radi husayin bayqoroq xirotdan chopar kelganini aytib jig'ali boshini allaqanday ma'nodor silkib ahvolning og'irligini ifodaladi so'ng zarrin to'shak ostida bir maktub chiqarib shoirga uzatdi navoiy diqqat bilan qog'ozga ko'z yugurtirib keyin maktubni sekingina tizzasiga qo'ydi boshini quyi soldi ikki qosh o'rtasi tugunchak bo'lib yana qog'ozga tikildi voqeani butun ildizi bilan tasavvur etgach maktubni bukib yoniga atlas ko'rpachaga qo'ydi da podshohga qaradi uning ko'zlari har vaqtgi ishonch va fikrchanlikni saqlar edi podshoh o'z hayajonini yashirolmay achchiq shikoyat bilan dedi dori salt saltanatda bir guruh razil afboshlarning fitnasini daf etmoq uchun ne chora buyursak ekan bu xususda umaromizning raylarini bildik ma'qul va maqbul tadbirni shoyad siz janobdan eshitgaymiz navoiy o'ziga xos ulug'vorlik nazokat muloyimlik bilan dedi podshoh hazratlari mulki xrosonning taqdiri va hayoti sizning qo'lingiz qo'lingizdadir sizning muborak xotiringiz bu alam alamangiz hodisa xususida ne fikr bayon qilur bu toju davlatni qilich bilan olibmiz bir nafas sukutdan so'ng keskin gapirdi husayn bayqaro uni yana ayni qilich bilan poydor qilmoqqa harakat qilg'umizdir bu so'zlar shoirni cho'chitmadi dunyoning yarmi ustida qilich o'ynayotgan oqsoq jahongirning bu avlodi qilich tutishni yaxshi bilsa qilich bilan faxrlanishni sevsa ham lekin qilichdan ko'ra mayga jang maydonlaridan ko'ra chaman bog'lar bog'larda tuzilgan sho'x bazmlarga ko'proq moyil edi shoir aqlli kengash bilan uni to'g'ri yo'lga solib yuborish mumkinligiga ishonardi ham lekin arzimagan bir bahona goho uning g'azabiga olovni birdan gurillatgan shamolday ta'sir qilar edi navoiy vazminlik bilan murojaat etdi xoqon yarali ko'ngillarning shifosi uchun siz hakimi hoziq bo'lmoqligingiz kerak kaminaning fikricha bu yerda qilichning aslo hojati yo'qdir husayin bayqaro xayol surganday chodir shipiga qarab qoldi ham suhbatlar yelkalaridan bir nima bosgandey past cho'kib o'tirdilar o'rtadagi og'ir jimjitlikni majiddin muhammad buzdi Dar darhaqiqat dedi o'girdakan bir turda navoiyga qarab podshohu olam hazratlarning fikrlari aqli salim mevasidir jahil olomonni tarbiyalamoq uchun tig' loqal tayoq lozimdir Olamon shafqat va marhamatning qadriga yetmas navoiy titrab kinoyali kuldi masala adolat va haqiqat masalasidir javob berdi navoiy o'zini tutishga tirishib haqiqat olomon tarafidadir haq so'zning aytgan og'izlarni tosh bilan qonatmoq emas haqiqat tamalini qulatmoqqa ko'tarilgan qo'llarni kesmoq zarur zakot yig'moq davlat ishidir lekin bir necha badnafs chirkin mahluqlar uchun boylik manbai emas bundan so'ng xurosonda jamiki fuqaro tirikchiligini nazarda tutib zakotni isloq etmoq kerak bu idorani shiraga o' chirkin pashshalardan tozalamoq zarur takror aytamanki elning qahri g'azabi asoslidir uning ovoziga quloq solmoq shikoyatlarini sabr toqat bilan tinglamoq vazifamizdir majiddinning rangi quv o'chib tili kesildi ham suhbatlar yer ostidan bir birlariga ma'nodor qarab olishdi ishsiz degan haddan o'tibdir keskin e'tiroz qildi husayn bayqaro bizning xizmatimizda bo'lgan zotlarning sangbo'ronga tutmoqni saltanat tojiga otilgan haqorat deb bilgumizdir ariza bilan shikoyat qilsinlar nayinki poytaxtda g'alva ko'tarmoq bizga qolsa alo yashirin bir kinoya bilan kulimsirab gapirdi navoiy saltanat tojini quyosh yangliq samovat doirasida biling nayinki xo'ja abdulloh hatubdek bir xomtama ha ajdar ajdarnafsning boshiga tushgan toshni saltanatga nisbat berursiz bir zolimning boshi shikast topgani uchun el ustida tig' o'ynatmoq faqirning xotira xotir xotiriga andoh kim davlatingizda har naf darranda va gazzandalarning quyrug'ini ko'tarur modomiki haloyiq qo'lga tosh olibdir uning ko'nglida dardi bordir bu dardni tahqiqlamoq adil suvi bilan yuvmoq davolamoq lozimdir husayn bayqaro sukut qildi u taruddudda edi so'ng qiyiq tez o'ynaydigan ko'zlarini shoirga tikib g'amgin holda dedi xo'ja abdullodek ko'rnamakni jazoga tortg'imizdir bunga zarur shubha qilmangiz ammo poytaxt osoyishtaligini buzgan ahli fitna va fasod ham jazodan xoli qolmasligi lozim loqal siyosat yuzasidan bir nima jarimaga tortilsalar istiqbolda bu kabi g'alayonlar takror bosh ko'tarmagay navoiy yashirin ichdan xo'rsindi podshohning bema'ni o'jarligini sindirish uchun jasur, jasur bir ohang bilan dedi shoho xalqning molini jonini bo'rilar ixtiyoriga topshirilsa ular bu qonxo'r maxluqlar dastidan fig'on ko'tarsa ularga quloq solmaslik adil insofdan emas tahdid va siyosat emas mehribonlik darkor xalq bilan bo'lg'usi muomalada qilichga emas adil kuchiga suyanmoq xalqni jabr zulmdan qutqarmoq lozim zero xalq shundoq bir daryoi azimki u toshsa anning mavjdan na shohning qasri na, na darvishning kulbasi qolur u shundoq bir o'tkir uning bir uchquni tutashsa na hashakni qo'yar na falakni bas yaxshilik qilmoq kerak elning, elning yurtning baxti barqaror bo'lsa saltanat ham bexatar bo'lur shoirning mantiqi qarshisida podshoh har qanday e'tirozdan ozod qolgan edi lekin ba'zi beklar va kengashchilarning rayiga ters bo'lgan bir qarorni chiqarishga botinqiramas edi ikkinchi tomondan mirzo yodgor kabi dushman bartaraf qilinmagan va uning tarafdorlari ko'payib turgan bir sharoitda davlatning yuragi bo'lgan xirotdagi g'alayonni ildamlik bilan tugatish zarur edi husayn bayqarov yana bir qancha vaqt masalani muzokara qildi shoir o'z fikrida mustahkam ekaniga qanoat hosil qilgach nihoyat qat'iyat bilan dedi mulohazalaringizni batamom qabul qildik bu nozik vazifaning uxtasini sizga havola etmoqchimiz Inshaalloh siz kabi kordon va sohibi tadbir bir zot poytaxtimizda sukot va osoyishtalikni tez kunda barpo qilur hozirdan safarga otlanmoqqa sizga ijozat berdik navoiy el foydasi va davlat manfaati uchun bo'lgan bu vazifaga o'z odati bo'yicha e'tiroz qilmadi yengil tazim bilan o'z roziligini bildirib tabassum qildi da sekingina dedi poytaxtdagi alamdiyda haloyiq uchun bu faqir na sovg'a bilan borur elning jarohatlarini ne malham bilan davolar jumla olamga olamga ma'lumki men podshohman, tabib emasmen hazil yo'sin javob berdi Husayn boyqoro navoiy hazil mutoyibani sevguvchi zavq bilan tinglab chechanlik bilan chuqur javob berishga mohir bo'lsa ham hozir kulibgina qo'ydi ham so'zini jiddiy davom ettirdi ko'ngilga shunday muqarrar bo'ldi kim, doril Xalofat fuqarosi qoshig'a yetgach faqir ularni hech narsa bilan quvontirmoqdan ojiz qolgaymen maqsadimizni ravshan qilib aytsak bizni farmoni humoyun bilan sarafroz qilsangiz ekan mazmuni qanday bo'lmog'i kerak qiziqdi podshoh shul mazmunda kim dedi navoiy farmoni oliyning har bir so'zi ko'ngillarga quyoshdek hayot bag'ishlagay har bir nuqtasida qatorida daryo pinhon bo'lgani kabi sizning daryoyi adolatingiz jilvalangay yana ul farmonda shunday so'zlar bo'lmog'i kerakki ular zolim munofiq amaldorlar ulismolini g'asb etuvchilar boshig'i sangbo'ron bo'lib yog'ilg'ay husayin boyqaro indamasdan ayyorcha kulib qo'ydi keyin yengillanib hirotda bajarilishi kerak bo'lgan boshqa ishlar to'g'risida so'zladi nihoyat shoir ruxsat tilab o'rnidan qo'zg'alar ekan u dedi yo'l yo'ltadorikiga kirishing farmonni tezda muhayyo qilib sizga qiliburiz navoiy asta sekin yurib o'z chodiriga keldi to'nini yechib bir nafas istirohat qilmoqchi bo'ldi lekin u butun borlig'i bilan hozir xirotda edi uning boshini turli fikrlar rejalar qopladi xizmatchi hammaga qaynatilgan yalpi qozondan taom keltirdi shoir ozgina et yeb kosani chetga surdi sharbat o'rniga bir kosa sovuq ayron talab qildi kitoblar taxlangan pastak kursida yotgan va kitoblar ichiga suqib qo'yilgan shaldiroq oqsimon rangli qog'ozlarni to'plab tartibga solib kichkina har har yoni o'ymakor tasvirlar bilan muzayyan fil tishi qutiga soldi bular safarda bitilgan hali oqqa ko'chirilmagan g'azallar muammolar tuyuqlar edi yo'l yo'ljabg'da tayyor bo'ldi farmonni shoir ko'zdan kechirib uning mazmunidan rozi bo'ldi so'ng uni naychaday buklab ustini muhrlatib sallasining bir chekkasiga qistirdi mulozimlar uning yuvosh lekin jussasi juda kelishgan yo'rg'a qorabayir otini ko'ndalang qilishdi shoir bilan birga borishi birga borishi tegish bo'lgan hamrohlar ham tayyor bo'ldi bularning orasida shoirning sadoqatli navkari bobo ali barvasta qomat aqlli boadab yigit ham bor edi navoiy duxoba ko'rpacha tashlangan egarga o'tirishi bilan ot boshini chiroyli silkib yurib ketdi uning orqasidan bobo Ali va bir necha saroy mulozimlari mansabdorlar yo'lga tushdilar shoir otda yurishni sokin dala manzaralarini tomosha qilishni sevar hatto ba'zan ot ustida ilhomga berilib g'azallar to'qir edi uzoqdan mayin ko'kimtir tuman pardasida sokin jilvalangan tog'lar havoda bir to'p ko'lanka kabi g'ira shira ko'ringan daraxtzorlar qumliklarni qizg'inidan oyog'i kuygan kabi zir yugurgan shamollar mayda toshliqlar orasida mildir mildir qaynab chiqqan tiniq suvlar hamma narsa shoirning ko'nglini to'lqinlantirar u hamma narsada ulug' lekin yashirin bir kuchning go'zal va azamat ohangini tuyganday bo'lur edi navoiy obod joylardagi ekinlarga mevazor bog'chalarga diqqat qildi adirlardagi podalarga dahshatli qoyalar va cho'qqilar ustidan sakrab toshlar orasida o't chimdib yurgan echkilarga suqlanib qaradi ko'chmanchi afg'on va boshqa qabilalarning chodirlariga sahroyi sodda hayotning xususiyatlariga razm soldi bu qabilalarning tillari maishatlari odatlari haqida hamrohlari bilan so'zlashdi navoiy hirotga kirishi bilan uning maxsus farmon olib kelganligi butun shaharga yashindek tarqaldi hamma uni tezroq eshitish orzusi bilan yondi xirot tashdan qaraganda avvalgiday tinch hamma o'z tirikchiligi bilan mashg'ul bo'lganday ko'rinsa ham lekin kosib hunarmandlar dehqonlar hali g'azabdan tushmagan edilar g'alayon avvalgidanda dahshatliroq va kes keskinroq bir miqyos va shiddat bilan har lahza mavjlanishga tayyor edi shoir devonga kelib tushdi voqeani qanday ro'y berganligini mufassal o'rgandi xo'ja abdullo ham boshqa ma'murlar tomonidan xalqqa solingan zakotni bekor qildi bu ish ishdaaybdor i̇şte, mansabdorlarni mansabdan bo'shatdi keyin arzdod qilg'ali eshikda to'plangan kambag'al aholini qabul qilishga kirishdi yoshmi keksami ayolmi tojik o'zbek har kimning shikoyatini sabot matonat bilan tingladi shikoyatchilarning hol ahvollariga doir savollar berdi ularni yupantirdi davolarni hal qildi shoirning qoshiga yig'lab kirganlar tabassum bilan bukchayganlar adolat kuchi bilan ruhlanib qadlarini rostlab chiqdilar xirotning ulug' masjidi jomening xonaqosi qulochig'a sig'mas yo'g'on ustunli naqshkor ayvonlari katta tekis hovli sahni jomining uch tomonini o'ragan qator hujralarning tomlari minoralar harq bilan to'la edi juma namozidan so'ng shoir asta ulug'vor yurib minbarga chiqdi hamma birdan g'uv etib o'rnidan turdi tiq etgan tovush yo'q hamma ko'zlar chuqur hayajon bilan bir nuqtaga tikilgan navoiy minbarda turib bir to'yg'u bir hayajon bilan jim qotgan xalqqa darddosh ko'zlarini yugurtirib chiqdi shoir farmonini ochdi sezilar sezilmas titragan qo'lida tutib kuchanmasdan ovozini odatdagidan balandroq qo'yib asta vazmin o'qidi birdan yalpi g'ovur g'uvur ko'tarildi xalq o'z taassurotini ko'ksida siqilgan his va fikrlarini ifoda etishga kirishdi yo adolat inshoolloh zolimlarga la'nat ofarin sadolari hamma yoqni tutdi farmonning mazmuni bir zumda og'izdan og'izga o'tib orqadagilarga hatto jome tom, tomidagilarga ham yetgan edi shoir to'lqinlanib qisqa ma'nodor samimiy nutqini bitirgan bitirgan hamon minglarcha qo'llar dehqonlarning g'adir butur baquvvat qo'llari bo'yoqchilarning ko'm ko'k panjalari bo'zchilar va boshqa hunarmandlarning ingichka suyakli barmoqlari havoga ko'tarildi navoiy navoiy haqqiga aytilgan duo va tilaklar gumburlab jomening azamat peshtoqlarini yangratdi odamlar quvonch bilan ko'chaga oqdi elning umumiy xursandchiligi bilan adolat so'zining kuchiga chuqurroq ishongan shoir hammadan keyin qolib madrasalar va mullabachchalarning ahvoli to'g'risida shaharning ulug' olimlari mudarrislari bilan suhbatlashdi da yolg'iz o'zi devonga qaytdi xalqqa jabr sitam yetkazgan mansabdorlarni ro'yxatga olib har birini o'z gunohi va jinoyatiga yarasha jazo va jarimaga tortmoqqa tayyorlandi butun hirot shoirning haqiqati bilan yashar edi